Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun, xudo xohlasa, 2 aprel. Urganch dehqon bozor dollar kursi bilan sizlarga Hamkor bankni ikkisini solishtirib aytib beramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib ko'raveringlar, bir dona layklarni bosib, bizdan, xudo xohlasa, sizlarga informatsiya. Shudan turib данный dan olamiz endi, mana. Ne deydi ekan bank? Ko'rganlaringizdek, 1 209 000 ekan 100 dollardan olishlar endi. Xullas, homiylarimizni videosini qo'yib beraman. Bozorga borib informatsiyalarni bilincha shu homiylarimizni ko'rib turaverasizlar. Uylaringizda zamonaviy arzon eshiklar kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar, eshikchilarni videosini joylashtirib beraman. Misha, bu kapılarni maqtamasdan garantiyasi bormi o'zi bu eshik? O'zi garantiya shunda-ku. Tasha! Tasha! Chiqing ustini. Sakrang ustida. Kapıga garantiya. 7 kapı заказать etgan, bir kapı shunday beriladi. Bonus. Yo'q ay. Ava. Taxta bozorga borsangizlar ham, qaysi bozorga borsangiz ham bu taxtani topolmaysiz ekan. Haqiqatdan ham qalinligini ko'rib o'zim hayron qoldim. Hoji boy, shuncha yerga ko'rsatib turibmiz. Sizning endi konkurentlaringiz sal yomonroq ko'radi. Narxlarni ham tushirib berdim deb. Deyarli baholarni ishlarim hozir ko'rsatadi, baholasim. Endi bu durishimi yo kvadratimi bu baho? Durushi bo'ladi. Hamma Durushi narsasi bo'ladi. ichida bo'ladi. Koronasi ham bo'ladi, наличники ham, замок ham, установка, доставка lar ham shuning ichida bo'ladi. 1 million 150 ichida. 1 million 150 tushirdik, xudo xohlasa. Yine. 4 million edi bular. 3 million bo'lsa beramiz. Крашеный mi bu? Sizni kanalingizdanmiz deb kelsalar, 3 million ham berib beramiz. Жемчуг цвет bular. Mana aksiya bo'lib turibdi, yana qarang, durishini qarang buni. 1 million 800 yine. Hamma o'zi bilan. O'zi 2,5 million edi. 1 million 600dan. 2 million edi. 2 milliondan 1 million 600ga tushgan eshikdan yine. Qatorina. Eshiklarni ko'ringlar. Доставка весь shu O'zbekiston bo'ylab ham qilib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab ham. 5dan 4,5ga tushdi, 4,5dan bizni kanaldan ko'rib kelsanglar, 4 milliondan yine hamma vaji bilan. Urganch dehqon bozor dollar kursini aytmasdan burun, qaranglar, sizlarga bir narsa aytib o'taman. Urganch dehqon bozoriga kelasizlar, Sumni yonboshi, Sumni yonboshida bu yerda yana to'g'ri bor darvozasi bozorga kirib ketadi. O'shada Umidbek ukamiz o'tiribdi. Telefonchi, aksessuar hamma joyi bor. Shuni yangiliklarni sizlarga qo'yib beraman. Keyin dollar kursini ichida turib aytaman, shunda sizlar yomg'ir yog'ib turibdi, maydalab turibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Oqshom qichqirib qolding, yangiligim bor deb. Og'a, Ha, shu yangilikni bir yurtdoshlarımıza yetirgan, man bir eshitding seni yangiligingni manfaatlimagan bu xalqimizga. Qarang. Aha. Коробка документ. Bu telefonni bilasiz, toza chiqqan. 12 256 ходовой цвет i 3 million 300 deb o'tiribman. Hammalar ideal 3 million 200 bo'lsa bera beraman. Bular 4 milliondan ziyod emasmi bular? 4,5 million bor. Bu ishlatilganmi ya bu? Og'a, 3 oy ishlatilingan. 3 oy. Og'a. Aha. Lekin ideal 1 gram aybi yo'q. Bemalol kelib, ko'rib, tekshirib olib ketaveradilar. Agar shuni menga yo'q uka, ishlatilmagan paketimdan ber desalar, Instagram kanalimizga qo'yib buni bilsangiz. Ava. 4 million 100 ming so'm qo'yib. Ava. Ko'p odamlar uning işte xalqni o'ylaysizlar, uning buning deb so'yladi o'zicha. Lekin bilmaydilar bahosini buni. Bu qimmat keladi o'zi. Просто чистый xalq uchun bir nima deydi? O'zlarimizni hissamizni qo'shgan holda 4 million 100 ming so'm aynan paket. Shu narsa. 4 million 100. Ava, 4 Nechinchi bu? 12 256. Bo'ldi hisob. Чистый bo'lsa xalqqa bo'lsin. O sen bu Vivo'ni ham solishtirib ko'rib kelaversinlar. YouTube'dan ko'ramilar bunaqa? Ava, YouTube. YouTube'dagi obunachilar uchun чисто от души 2 million so'm berib. Y22 8256 ga adashtirmay ko'rib tekshirib kelsinlar. Y22 emas, Y29 Ha, bu. Y29 desak. 8256. Ha, Bo'ldi. 8256 6500 moch botadi. Bo'ldi, tamom. Bo'lsa halqa bo'lsin. Telefon nomerini aytasan. 95 216 06 06. Xalosalar klik etib bersalar, доставка qilib chiqarib beraman. Xorazm Bo'ldi. territoriyasidan mut. Bushni telefon ikkalasizlar, bushni tozalab ketsangizlar bo'ladi, baholab qoladi. Лишь бы состояние si ideal bo'lishi kerak. Har xil telefonlar bor, kelsangizlar, Umidbek yana aksessuarlar ham jo'shib beraveradi, ko'ngildan. Turibsizlar, to'g'rimi? Mana o'lmang. Bunda ham 100 yomki bir oy ishlatilgan iPhone 13 ham turibdi. 5 million so'mi original golovka 100 binglari bilan berib beraman. Yana. Nechik? YouTube Tartaman. kanalidan ko'rib keldim desa siz uchun ana чисто от души obunachilara чехол laminatini ham ichine etib beraman. Qani buni kamerasini bir ishlatib ko'radi. Yaxshimi nalari? Tamam, 13 o'zi tüm video. Ha? O, чётки. Zo'r. Yaxshi, men dollar kursini aytayinda kutib qoldilar. Xullas, qaranglar. Dollar kursini keladigan bo'lsak, bozor 100 dollarni 1 million 210 dan tutib 1 million 212 ga so'rab turibdilar. Keyin rubl kelsak, rublni 145, 147, 49 odam bor. 45, 47, 49 atrofini olib o'tdilar. Har yerda har xil aylanib ko'rasizlar bozorni. Tanga 25 ming so'm bo'ldi ming tangamiz. Tanga ko'tarildi ozgina deyish. Yevro 1 million 350, turk bilan 250 mingdan bo'ldi. Bugungi yangiligimiz shuning ekan. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishni davom qiling.